İnsonning nafs teatruvchi bir düşmanı bor ki, u odamni o'ziga asir qilib domiga tortadi. Oxir-oqibatda esa turli balolarga giriftor qiladi. Nafsiga qul bo'lgan kimsalar ichkilik, fahsh, qimor o'yinlariga beriladi. Kezi kelganda o'g'irlik qiladi va hatto odam o'ldirishgacha borib yetadi. Bugungi ko'rsatuvimizda o'yindan o't chiqarib, pul topish ilinjida qotillikka qo'l urgan 3 nafar yigitlarning jinoiy qilmishlari haqida hikoya qilamiz. Yil 17-mart kuni Toshkent viloyatining Qo'yichirchiq tumani ichki ishlar bo'limiga xabar qilishdi. Birlik mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi To'ytepa Oqqo'rg'on yangi yo'l avtomagistral yo'lining 42-kilometrida TST Agrocluster mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli dala maydonida noma'lum erkak kishining murdasi yotibdi. Zudlik bilan tezkor tergov guruhi tuzilib, voqea joyiga yetib borildi. Sud tibbiy ekspertizasi xodimlari ishga kirishdi. Voqea joyiga kelganimizda, haqiqatan ham shu yo'l bo'yida noma'lum yosh taxminan 60larda bo'lgan shaxsning murdasi yotganligini ko'rib, unda ko'plab sanchilgan, kesilgan jarohatlar borligini ko'rdik. Va O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Shuningdek, tergov tezkor guruhi tuzilib, shu jinoyatni issiq izlardan ochish choralari ko'rildi. Men 2020-yil 17-mart kuni Quyichirchiq tuman ichki ishlar bo'limining tezkor xabariga ko'ra voqea joyiga yetib keldim. Voqea joyi Yangi yo'l To'ytepa Oqqo'rg'on avtomagistralining chap tomonda yo'nalishi bo'lib, shu yo'l chetidagi ariqda shaxsi dastlab noma'lum bo'lgan kishi, yoshi taxminan 65-70lar atrofida bo'lgan kishining murdasi chalqanchasiga shunday hamma tomonda pichoqlangan jarohatlar bilan yotgan edi. Va uni tanasida 42 ta sanchuvchi kesuvchi jarohat borligi aniqlangan. Uni o'lim sababi asosan shu sanchilib kesuvchi jarohatlar natijasida qon yo'qotishdan kelib chiqqan. Tashqi va ichki qon yo'qotishdan kelib chiqqan. Shu kunning o'zidayoq Toshkent viloyati prokuraturasi xodimlari murdaning shaxsini aniqlashga muvaffaq bo'lishdi. U 1960-yilda Oqqo'rg'on tumanida tug'ilgan Davlatboy Xoliqulov bo'lib chiqdi. Davlatboy Xoliqulov keyingi paytlarda Matiz avtomashinasida kirakashlik bilan shug'ullanib kelgan. Shundan so'ng tergov guruhi jinoyat izlariga chiqish uchun tuman hududini qamrab olib, ishsiz, betayin, jinoyatga moyil shaxslar bilan birma-bir so'roq savollar qildi. Toshkent viloyati xat hududsiz joyki, aslo adog'i yo'q. Respublikaning barcha viloyatlarini bog'lovchi yo'llar shu hududdan o'tadi. Toshkentdan vodiy viloyatlarga qatnovchi avtomashinalarning son-sanog'i yo'q. Shu bilan birga joylarda avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish ustaxonalari istalgancha topiladi. Ko'nglini shaytoniy hislar egallagan jinoyatchilar tergov guruhi o'ylamagan, izlamagan joydan chiqib qoldi. Dastlabki tergov harakatlari davomida 1999-yil tug'ilgan Mirahmedov Javohir o'zining jinoyat sherigi Hikmatullayev Sardor bilan fuqarolarni avtomashinasini talonchilik, bosqinchilik yo'li bilan egallab, qismlarga bo'lib, ehtiyot qismlarini sotish orqali shunaqa boylik orttirishni o'ziga maqsad qilib olgan. Shu vaqtda jinoyat ishi bitirgan. 1999-yili Chinoz tumanida tug'ilgan Javohir Mirahmedov 2020-yilning 16-mart kunidan
17 mart kuniga o'tar kechasi kech soat 1:30larda o'zining jinoiy maqsadini amalga oshirish niyatida Toshkent Do'stobod avtomagistral yo'liga chiqib, Matiz rusumli 10J 491KA davlat raqamli qaymoq rangli Davlat Xoliqulov boshqaruvidagi avtomashinani to'xtatib, oldi o'rindig'iga yo'lovchi sifatida o'tirib, Yangiyo'l tumanigacha borishini ma'lum qiladi. Avtomashinada bo'lgan yo'lovchilar tushib qolganidan foydalanib, Javohir Mirahmedov o'zi bilan olib yurgan pichog'i bilan haydovchi Davlat Xoliqulovga hujum qiladi. Xorom Mirahmedov o'zini niyatiga erish maqsadida Matiz rusumli avtomashinasini haydovchisiga bir necha marta o'z avvalda tayyorlab qo'ygan finka pichog'i bilan bir necha marta urib mashinadan avtomashinadan tushgandan keyin ham jami 42 marotaba kesuvchi sanchuv jarohat yetkazib voqea joyida tashlab uni avtomashinasini egallagan. Shundan so'ng Miramiyadov Javohir avvaldan shu Hikmatullayev Sardor bilan bo'lgan kelishuviga ko'ra ushbu jinoyat yo'li bilan ya'ni egasini qasddan o'ldirib egallab olgan Matiz rusumli avtomashinasini Hikmatullayevning Chinoz tumani Yallama qo'rg'oni Chin masjid mahalla fuqarolar yig'inidagi xonadoniga olib borib o'sha topshirgan hamda birgalikda uni avtomashinada bo'lgan jinoyat izlarini yo'qotish harakat qilgan. Shundan so'ng Javohir Mirahmedov bosqinchilik yo'li bilan egallab olingan avtomashinaning davlat raqamini va haydovchi Davlat Xoliqulovning qo'l telefonini yo'l chetidagi jarlikka otib yuboradi. Sardor Hikmatullayev Matiz avtomashinasini ehtiyot qismlarga ajratish uchun qarindoshi Majid Umarovni yordamga chaqiradi. So'ng Javohir Mirahmedovning qonga botgan ustboshini haydovchi Davlatboy Xoliqulovga tegishli fuqarolik pasporti va boshqa muhim shaxsiy hujjatlarini yoqib yuboradi. Ayblanuvchilar Mirahmedov Javohir, Hikmatullayev Sardor, Umarov Majidlarga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismi tegishli bandlari hamda Jinoyat kodeksining boshqa moddalari bilan ayb e'lon qilinib, ularni ayblari dastlab tergov davomida voqea joyini ko'zdan kechirish bayonnomalari, dalil ashyolarini olish bayonnomalari, sudga oid o'tkazilgan tibbiyot ekspertizasining xulosalari bilan, kriminalistika ekspertizasining xulosalari bilan o'z tasdig'ini to'g'ri topib, jinoyat ishi ayblov xulosasi bilan tegishli sudga yuborildi. Xalqimizda yigitga o'lim yo'q, o'zini kelib tig'ga o'rmasa degan gap bor. Javohir Mirahmedov puldan qiynalib qolgani sababli Sardor Hikmatullayevga bir necha bor qo'ng'iroq qilib, birgalikda ish qilishini, ya'ni avtomashinalarni o'g'irlab, keyin ehtiyot qismlarga ajratib, sotish orqali yaxshigina pul topish mumkinligini aytadi. Javohirning taklifiga labbay deb javob bergan Sardor Hikmatullayev bu jinoiy ishga qarindoshi Majid Umarovni ham jalb qiladi. Ertasini o'ylamagan yoshlarning dunyo qarashi shunchalik sayoz ekanligiga bir e'tibor beringa. Go'yoki Javohir Mirahmedov tog'a jiyan Sardor va Majidni sayri sayohatga o'ynab kelishga chaqiryapti-yu, bular yo'l-yo'lakay qo'shilib ketyapti. Yarim tunda kiyimlari qonga belangan Javohir Mirahmedov bosqinchilik bilan qo'lga kiritilgan avtomashinani olib kelyapti. Uchovlashib ehtiyot qismlarga ajratib bertasiga yo'q, Matisning ba'zi bir qismlarini Sergeli avtomashina bozoriga olib chiqib sotib yuboryapti. Yil mart oyida o'sha Chin masjid mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 2 nafar fuqaro jinoyatchilikka qo'l urdi. Mazanov Sarbittamiz u ustachilik bilan shug'ullanib yurganlik uchun uni anaqa qilmaganmiz. Javohirimiz 2019-yil dekabr oylarida uyida ota-onasi bilan kelishmagan holda uydan chiqib yangi shaharda ijaraga yolishdi yashab yurgan. Mana uydan chiqib ketyapti yoshiga. Shuni bir chaqirib, bir maslahat qilib, yo'lmasa bir ishga bir yo'naltirmagansizmi? Uni bir chaqirtirganmiz, bir chaqirtirib gaplashamiz deganimizda
surishtirib, ota-onalar surishtirgan paytida uni Rossiyaga chiqib ketganligini aytdi. To'g'ri, o'shani biz nazorat qilmaganligimiz aybimiz. Endi bundan keyin xudo xohlasa bu yog'iga hammasini nazoratga olib, ishsiz yoshlarimizni hozirgi kunda ishga joylashtirish choralarini ko'ryapmiz. Majid taqdiri nima bo'ladi? Majid xudo xohlasa endi unga ham kredit olib beramiz. Buni parningni ishlayman deyapti o'zini. Shunga tiplisi kredit olib beramiz unga. Ertaga tadbirkorlikka o'qiydi 48 soatligida u ham. Bu endi xolasini bolasida bu. Xolasini bolasi o'sha yerga borganda endi xolasiniki borgan paytda shu paytda qarashvordigan bo'lsa qarashganda endi o'zi mehnatkash bo'ladi deyapman. Uni mehnatdan qochadigan bola emasda u. Mana uyda agaratda ishlaydi, agaratdan bo'sh bo'ladi. Bo'sh paytda kechki tomon chiqib, shu mahallada moyka bor chiqdi, mashina yuvadi. Endi otasi o'lib ketgan, onasi yordam bo'lsin deb. Biz Chimmachit mahallasida 2021-yil holatiga hozirda qamoq jazosini o'tayotgan fuqarolarimiz 4 nafar. Shundan ikkitasi shu yoshlarimiz, 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar. Bular qilgan jinoyatini hech narsa bilan qila olmaymiz. Bunda ota-onani ham, mahalla ko'y, hammamiz ham aybimiz bor deb o'ylayman. Biz mahallamizda ham balki yetarlicha tushuntirishlar bormaganmizmi? Farzandlarimiz shunaqa ish qilishini biz hatto o'ylamagandik. Eshitgan paytimiz biz ham o'zimiz ham juda yomon holatga tushdik. Yosh yigit. Lekin bizni bitta e'tiborsizligimiz, shu Javohirimiz onasi Yangiyo'lda yashayapti, qarindoshlarimizikida degandanki biz nazoratga ololmaganmiz. To'g'risi Yangiyo'l tumanidagi qarindoshlarinikida yashagan. Ancha vaqt. Javohir otasini urushib chiqib ketgan ekan janjal qilgan. To'g'ri, oilada muhit yaxshi emas edi. Otasi surunkali ichkilik bozlikka berilib ketganida biz ko'p bora ishlab o'rganganmiz, tushuntirishlar. Lekin o'sha narsalarni ham sabab bo'ldi deb o'ylasak bo'ladi. Nosog'lom muhitda o'sayotgan farzandida. Bir paytlar odamlar askarlikka bormagan yigitlarga qizini bermasdi. Birinchidan, u yigit hayotning past balandini bilmaydi. Ikkinchidan esa, uning biron bir og'ir kasali bordirki, armiyaga olmabdi deb o'ylardi. Ammo biror odamning bolasi qamalib qolsa, qiz berish u yoqda tursin, to'y ma'rakalarga aytmasdi. Bolasi tugul ota-onasi ham bir umr mahallada boshini egib yurardi. Ammo Chinoz tumanidagi Yallama hududidagi mahallalarda yashovchi 3 norg'ul yigitlarning ota-onasi, qavmi qarindoshlari bormi? Tog'ni ursa talqon qiluvchi yoshlarning yer chizib, sudning qora kursisida o'tirishi ertasidan umidvor odamlar uchun uyat emasmi? Mart kechasi 21-ga o'tar kechasi mashinaqa deb xabar keldi. Keyin eshitsam, odam o'ldirilgan ekan, mashina olib kelib yo'q qilingan ekan. Shunaqa qilib qanday bu yo'lga kirib qolganini o'zim bilmayman. Haligacha ham aqlim yetmaydi. Lekin u bolam kam gap, hech bilan mahallada ham biroq bilan urushib yo talashib unaqa bo'lgan bola emasda. Oilada xo'jayinim ichadi. Yashirish hojati o'zim yolg'iz boquvchiman. Oldin tekstilda ishlardim, Javohir qamalmasdan oldin. Keyin tekstildan bo'shadimda hozir uydaman. Ishsizman. Uyda yolg'iz qizim bor. Bir o'zini tashlab ketishga yana katta o'g'lim ham yomon yo'lga kirib ketmasligi uchun majburman uyda o'tirishga. Bola tarbiyasi ota-ona roli katta bo'lar ekan. O'zi ham to'basiga tayanib o'tiribdi. O'tgan oy 23-chi chislosida borib kelgandim oldiga 2 soatlik. Qashqadaryo viloyatida o'nada o'tiribdi. Unaqa bola emas edi. Ichsam unaqa emas edi. O'zim ham mindan afsusdaman shu qilgan ishlaridan. Shunaqa bola tarbiya qilganman. Kunim ko'chaga chiqmayman umuman. 50 yuziga qarashga uyalaman. Xo'jayinim bilan ikkovimiz tirikchilik qilamiz. Bola chaqa boqamiz. Birovni uyini bo'sh uyda arendaga nima qilib tirikchilik qilamiz. Yallamadi. Xullas qaramiz shu yerda edik. Uyda o'zlari endi. Xotin bola chaqasi bilan uyda. Mashina tuzatadi, mashinaga hadoy, padoy bir narsalar qiladi. Keyin buni
telefon qilib aqbaqa chaqirishadi. Palonjada buzilib qoldi, bu yerda ustachilikdan xabar bor. Shu sardor shu pulga muhtojmi? Muhtoj emas. Qo'lda bildik hunari bo'lsa. Qo'lda bildik hunari bor. Men hozir mana shu narsaga to'xtalmoqchi edim. Ularni yoshligida urib qaytarganmiz. Tomdan tarasha tushgan deb bu narsa bizga bo'ldi. Hamma aytadi. Bularni bizani bolalarimiz, xo'jayinlarimiz, bularni aymog'imiz birun yoqasidan ushlagan odamlar emas-da. Birun yoqasidan ushlab yoki birunni rixsiga yopishib bir anaq qilgan joyi yo'q. Kecha kuni 26-da bor. Bola. Shunday odamlarni qahshatib, shunchalik naq qildik. Ular ham bizchalik qiynalayotgandir. Eri o'ldi. Mana ko'ryapsan, boquvchisi bola chaqasi, hali mashina deyapmiz, hali mana anaqala deyapmiz. Vijdonim qiynalib, tamom bo'ldim men ona deb. Chinozlik Javohir Mirahmedov, Sardor Hikmatullayev va Majid Umarovlarning hayoti mashhur bir kinofilmdagi ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan odamlar taqdiriga o'xshab ketadi. Yengil yelpi pul topish uchun doimo og'irning ustidan, yengilning ostidan yurishga harakat qilgan. Alqissa, zamon shiddat bilan o'zgaryapti. Yoshlarimiz o'qib, xorijiy tillarni o'rganyapti, innovatsion texnologiyalarni boshqaryapti. Qaddini ursin, biroq shunday zamonda chinozlik yoshlarning biron bir ishning hunarning boshini tutmay jinoiy yo'l bilan pul topishga urinib ketishida kimni? Kimlarning aybi bor? Ha. Odamzod yaralibdiki, turli muammolar qatori ijtimoiy muammolarga ham duch keladi. Ularni hal etish uchun esa yetarli mablag' topish yo'llarini izlaydi. Ba'zilar esa halol mehnat orqasidan daromad topib yashashni afzal ko'rishadi, ammo chinozlik Javohir Mirahmedov, Sardor Hikmatullayev va Majid Umarovlarga o'xshagan kaslar borki, nafsi hakalakotganda har qanday qing'ir qilmishning oxirini o'ylamay ish tutishadi. Natijada esa o'z kelajagiga bolta urib, umrini sovuq panjaralar ortida o'tkazishga mahkum etadi. Jinoyatchilar bo'yicha Toshkent viloyati sudining 2020-yil 7-sentyabrdagi hukmiga ko'ra Mirahmedov Javohir O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi, 267-moddasi 3-qismi va 227-moddasi 1-qismi bilan aybli topilib, jinoyatlar majmui tariqasida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-moddasi tartibida unga uzil kesil 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Hikmatullayev Sardor O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 28 orqali 267-moddasi 3-qismi, 227-moddasi 2-qismi A band va 241-moddasini aybli topilib, unga ham O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-moddasi tartibida 11 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Mazkur jinoyatlarni sodir etilganligini aniq bilgani holda xabar bermagan Umarov Majidjon jinoyat kodeksining 241-moddasi 2-qismi va 227-moddasi 2-qismi bilan aybli topilib, unga jinoyatlar majburiy tariqasida 4 yil 6 oy muddatga ozodlikdan cheklash jazosi tayinlandi. Ish bo'yicha jabrlanuvchi qonuniy vakili deb e'tirof etilgan Xaliqulovaga sudlanuvchilardan solidar tartibda yetkazilgan zarar undirish berilgan. Afsus, ming afsus. Ogoh bo'ling odamlar. Ogoh bo'ling.